Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Amma ba'd. Hurmatli Müslüman müradalar, bugünkü benim mavzuyum judayam kısqa bo'ladi ve inşallah sizga albatta foydasi bor. Bilmagan Müslüman müradalarimga tarqating, inşallah dengizde ajr olasiz. Bugünkü mavzu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizni quyoshni soyasida o'tirishdi va yotishlikda qaytarganlar. Bunga sizlarga bitta hadisda aytib va sharhlab beraman. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, agar sizlardan birontalaring quyoshda turgan bo'lsalaring, mana quyoshda turibman. Agar sizlarga soya kelsa, yarim jismlaring oftobda bo'lsa, yarim jismlaring soyada bo'lsa, turinglar deganlar. Nima uchun? Nima uchun bizda Rasulullohimiz mana shunaqa o'tirishlikdan va yotishlikdan qaytarganlar? Hozir sizlarga aytib beraman, bismillah. Uyda bo'ladimi? Oftob ko'rib turibsizlar. Mehmonxonadami, oshxonadami, balkondami, tashqaridami, daladami, ko'chadami? Hamma joyga bu hadisni ma'nosi bir xil. Oftobda kelgan. Ko'p onaxonlarimiz yoshi o'tgan sari qarilikda alomati issiqligida yash ko'radi. Mana shunday dam olishadi tashqarida. Qanday? Mana shunday oyoqlarini oftobga qo'yishib, mana shuni yarim soya, yarimda oftob bor. Bundan Rasulullohimiz qaytarganlar, yo bir xillar mana shunday yotishadi. Agar bosh taraf oftob bo'lsa, oyoq taraf soya bo'lsa, yo oyoq taraf ko'rganlaringda oftob bo'lsa, bu taraf soya bo'lsa, Rasulullohimiz bundan qaytarganlar. Hattoki o'tirishda o'tirishda farqi yo'q. Lekin mana ko'rib turganlaringday, mana yarmimda oftob bor, yarmim soya. Mana shunaqa o'tirishda Rasulullohimiz qaytarganlar. Nima uchun? 1400 yil oldin Rasulullohimiz vahiy orqali aytib ketdilar. Chunki mana shunaqa o'tirishlik shaytondan deganlar. Majlis shayton degan, ya'ni shaytonlar shaytonlarni o'tirishdan degan. Yarmimiz oftobda, yarmimiz soyada mana shunaqa o'tirishlik shaytondan. O'shaning uchun hurmatli musulmonlar shundan ehtiyot bo'linglar. Farzandingizga o'rgating. Bironta birodaringiz agar mana shuni uxlab qolgan bo'lsa, daladami yo'q uydami buni qaytaring. Alloh subhanahu va taolo sizlardan rozi bo'lsin. Qayerda xato qilgan bo'lsam, Alloh taoloni o'zi kechirsin. Albatta sizlarga foydali hadislardan aytib beraman va inshaalloh mana shu mavzuni bilib sizlar katta foyda olgan degan umiddaman. Doim mavzularim davomli bo'lsin. Hurmat bilan Baxtiyor Mukarramxon o'g'li, xos Rasulullohimizning ummatlariga, xos musulmonlarga assalomu alaykum va rahmatulloh fi amanillah.